Bitta bor yakkalab ko'rsataverasan. Bir avtomobil Jiguli, 1 million, bir soatga bitta bor yakkalab ko'rsataverasan. Chiroyli qilib 20 metr o'zmasangiz ot berilmaydi, hurmatli chovg'onlar. Hayda, mehnatingga kino g'ayri. Bu alin maydoni. Seni qul ko'tarib bir 2 metr takalishlarga kelganingga muxlis tomosha kelgan. Chiroyli. Yakkalab ko'rsatasan. Yakkalab ko'rsatasan. Tushsa sovg'a qilaman. Yakkalab ko'rsatasan. Chiqdi. Chiqdi. Nimani olib ketdi? Ko'rsatasan. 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 Ko'rsatsan. Tushsa sovg'a qilaman. Aytib qo'y. Tushsa sovg'a qilaman. Maytskil chekkaga ol. Ko'rib turibsan. Yo'q tur maytskilingni. Ey, yurgan taka. Tushsa sovrini bu takaga edi. Tushgan bo'lsa bu takaga edi. Hayda. Ko'tarilgan bo'lsa o'sha zot. Hayda. Hayda. Alisher bobosini nomidan. Okey, Matskil. Piyoda qochay. Hayda. Hayda. Chiqib ketdi kimdir, chiqib ketdi. Chiqib ketdi, o'tirib. Shahzod keling. Ilyos, Ilyos. Ilyos qara, qara. Qo'y. Rahmat. Ilyos. Buni reklama 100 000 so'm bonisini qo'shib berasan. Молодец. Oqlaydi, hozir biluvdi. Yomon chiqib ketdi o'shanda. Mikrofonni tagiga keling. Qattiq chiqib ketdi. Saqlab turing takular. Tormozlatda orqaga. Taka tashlab turing. Ilyosga. Sovrin beradi. Oybek o'sha. Undaylandimi? Baxshi bu ashu Ilyosga bir aytasiz keyin asli. E'lon qildilar. Qashqadaryoni o'rib yigiti. Alo. Ilyosga. Yo'q, akula yerda. Ko'sonning Ilyos Cho'g'i. Ko'sonning Sanjar raisni akulasi bilan to'yxonada to'yiga sotdi. Alisher bobosi nomidagi sotdi. Bir avtomobil, 1 million, bir sarka, bir tonna yalqillata ayirdi. 100 000 so'm bonisini beringlar. Iyot ekan. Bir qarsak bo'lsa Ilyosga. Bir qarsak bo'lsa, mikrofonni berib gapirsin. Ilyos, mana mikrofonni takaga. To'y egalariga.